Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana, xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham olib kelib o'rnatdik. Svetimiz o'zimizni bulovoshi. Ikkita eshik, ikkita rom olib kelib o'rnatib berdik. Eshiklarimiz, romlarimizni ko'rishinglar mumkin mana. Chiroyli qilib olib kelib o'rnatib berdik. Oynalarni germetiklab, hamma yo'q ichida 700 ming so'mdan kvadratini qilib beryapmiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mana eshiklarimiz, eshiklarimizni ko'rinishlari ham, tepa karnizlari. Eshiklarga gulli oyna yasab berganmiz. Pullarimizni ham shu kvadratini hamma yo'q ichida oynalar bilan 700 ming so'm. Mana zamoylarimiz ham toza zamoylar, hamma yo'g'i go'zal bo'lib, Istanbul svetda lola fasonda bo'lgan. Ko'rishinglar mumkin. Bemalol telefon qila olasizlar. Nomerlarimiz 88 332 11 66, 94 332 11 66. Mana ichki ko'rinishlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Orqa ko'rinishlari ham o'ta go'zal, chiroyli bo'lib, penalab, hamma yo'g'ini chiroyli mustahkam qilib o'rnatib berdik. Ishlarimizga garantiyalari 10 yildan 15 yilgacha garantiya beramiz. Ochilib yopilishlari hamma yo'g'i ichida. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Подоконник lar qo'yib berganmiz. Подоконник larni ham mana shu ichida 700 ming so'mni ichida olib kelib o'rnatib berdik. Bu tarafimizdagi orqasi ko'rinishlari, orqa ko'rinishlari ham bir xil bo'lib chiqqan. Istanbul svetda kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Nomerlarimiz 88 332 11 66. Telegram, WhatsApp, hamma yo'q bor.